To'xtang, balki siz izlagan hovli aynan shu bo'lishi mumkin. Qo'qon shahar Alisher Navoiy hududida sobiq Dori bozor yaqinida yangi muhtasham qurilgan hovli sotuvda. Hovli to'liq pishgan g'ishtdan sifatli mahsulotlardan qurilgan. Qurilish osti maydoni 410 kvadrat metr. 9 ta keng va yorug' xonalariga ega. 2 qavatlik plus mansarda podvali mavjud. Ziloli zonasi bor. 3 ta sanuzel, alohida qozonxona. Hozirda hovli korobka holatda. Istasangiz aynan o'zingizni didingizga moslab ta'mirlashingiz mumkin. E'tiborli jihati shundaki, loyihada jami 3 ta hovli qurilgan. Ulardan bittasi allaqachon o'z egasini topib bo'ldi. Hozirda 2 ta hovli sotuvda. Xaridni korobka holatda amalga oshirishingiz mumkin yoki kelishuv asosida to'liq ta'mirlangan holatda ham topshirib berishimiz mumkin. Eng katta ustunliklaridan biri hovli 8 metrlik keng ko'chada joylashgan bo'lib, o'zini alohida mahallasiga ega. Qulay yashash muhitini ta'minlaydi. Joy egalari raqamlari bilan beramiz. Bemalol aloqaga chiqib, kelib ko'rib, baraka qilishingiz mumkin.